Salom dostlar, sizlarning kanalimni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Mening kanalim sport yangiliklari haqida emas, lekin shunday bo'lsa-da, bu yangilikni sizlarga yetkazib o'tish xato emas menimcha. Dostlar, mana bir necha daqiqalar oldin Yevropa Chempionlar Ligasining final bahsi nihoyasiga yetdi. Ushbu uchrashuvda Liverpool futbolchilari Tottenham jamoasini 2-0 hisobida mag'lub etib, bu yilgi Yevropa Chempionlar Ligasida chempionga aylandilar. Uchrashuvning birinchi daqiqasidayoq Muhammad Salah hakam tomonidan belgilangan penaltini aniq amalga oshirib, hisobni ochgan bo'lsa, ikkinchi bo'limning 87 daqiqasida Urgi hisobni 2-0 ga yetkazdi va shu tariqa o'yin 2-0 hisobida yakunlandi. Ushbu g'alaba bilan Liverpool muxlislarini tabriklab qolamiz va Tottenham muxlislariga esa sabr-toqat. Bu yili mag'lub bo'lgan bo'lsangiz, kelasi yili albatta g'alaba qozonasiz. O'zingiz juda ham yaxshi bilasiz. Futbolda har doim ham g'alaba qozonib bo'lmaydi. Menimcha endi bu yilgi oltin to'p sovrinini Liverpool futbolchilaridan biriga topshirsa ham bo'laveradi. Ayniqsa bu yili Muhammad Salah oltin to'pga haqli va loyiq. Albatta, oltin to'p haqida gapirishga hali biroz erta. Balkim kelajakda bu to'g'risida ham videorolik qilarman. Buni vaqt ko'rsatadi. Hozircha esa hurmatli tomoshabin, ushbu rolikka like bosib qo'ying. Ko'raylikchi, bizning kanalda nechta futbol muxlislari bor ekan. Agar bizning kanalda ham futbol muxlislari ko'p bo'lsa va ana o'sha futbol muxlislari bizni qo'llab-quvvatlasalar, balkim kelajakda futbol mavzusini kanalimizda ko'paytirarmiz. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Bizning kanalimizga obuna bo'ling va biz bilan bo'ling. Omon bo'ling.